Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari, Lifestyle Uz kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kelib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videomizda biz sizlarga to'la ayollarimiz va opa-singillarimiz uchun eng so'nggi modadagi двойка va тройка larni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описание da Telegram ссылка mni qoldirganman va har bir videoni kommentariyasini boshida ham Telegram ссылка mni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimizni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni nafaqat YouTube kanalimizga, balki Instagram, Telegram kanallarimizga ham razmer va narxlari bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatib borishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, biznesingizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Malini мода твоего дня. По всему Узбекистану к тебе летят. Теплые краски, дыхание ветра, новые образы, каждый момент. Шагай в своем ритме, живи ярче света. Малини твой личный акцент. Ткани шепчут, истории льются. Стиль начинается.